Meni nazarimda rasmiy Toshkent albatta neytrallikni saqlashi mumkin edi. Va bu agarki O'zbekiston neytrallikni saqlaganida Xitoy Xalq Respublikasi bilan munosabatlarning jiddiy salbiylashuviga sababchi bo'lmas edi. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, Qirg'iziston yoki Qozog'iston, ya'ni Xitoy Xalq Respublikasi bayonotiga nisbatan neytral qolgan ikki respublika bilan Xitoy Xalq Respublikasining munosabatlari jiddiy salbiylashgani yo'q va u salbiylashuv to'g'risida na yashirincha, na oshkora bir alomatlari kuzatilgani yo'q. Demakki, xulosa qilish mumkinki, agarki O'zbekiston ham neytrallikni saqlaganida, bu O'zbekiston va rasmiy Pekin munosabatlariga jiddiy bir salbiy munosabatlar tusini bermas edi. O'ylaymanki, Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida tashqi siyosatda koordinatsiya qilish, muvofiqlashtirish muammosi mavjud. Ya'niki 5 ta respublikadan 3 tasi rasmiy Pekin bayonotini qo'llab-quvvatlayapti va 2 respublika Qozog'iston va Qirg'iziston bu masalada neytral qolyapti. Markaziy Osiyo geosiyosiy bir mustaqil subyekt sifatida mana shu kabi jiddiy masalalar atrofida ovoz berishdan oldin yoki bayonot tarqatishdan oldin u yoki bu tashqi xatti-harakat yoki o'zini pozitsiyasini bildirishda 5 ta respublika o'zaro bir munosabatlarini muvofiqlashtirishga ehtiyoj borgan sari kuchayib boraveradi. O'zbekiston rasmiy Toshkent Xitoy Xalq Respublikasining Uyg'urlar borasidagi pozitsiyasini qo'llab-quvvatlab, geosiyosiy mintaqada va dunyo hamjamiyati ko'z o'ngida ma'lum bir geosiyosiy yo'qotishlarga sababchi bo'ldi. Ya'niki, Qozog'istonning neytralligi fonida, soyasida O'zbekiston xuddi bir Xitoy bosimiga moyilroq bo'lgan yoki Xitoy bosimini kuchliroq his qilayotgan davlat sifatida o'zini namoyon qildi. Bu albatta O'zbekiston kelajakda va hozirgi kunda ham dunyo hamjamiyati bilan yoki O'zbekistonning Markaziy Osiyoning lideri sifatidagi maqomiga jiddiy bir ta'sir putur yetkazadi deb o'ylayman. U yaqinda ham mana O'zbekiston o'zining tashqi siyosatdagi asosiy ustuvor davlatlardan bir qanchasini ko'rsatdi, ya'ni birinchi uchtalik. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya Federatsiyasi va Xitoy Xalq Respublikasi. Va mana shu muvozanatni saqlashda O'zbekiston murakkab va O'zbekiston jamiyati uchun ancha hissiyotli, sezilarli bo'lgan masalalarda neytral qolishi albatta maqsadga muvofiq bo'lib qolaveradi va kelajakda globallashuvning keyingi bosqichlarida mana shunday tashqi dunyodagi islomiy o'zlik bilan bog'liq bo'lgan, turkiy o'zlik bilan bog'liq bo'lgan katta muammolarda O'zbekiston jamiyati jumbushga kelish ehtimoli ortib boraverar ekan, O'zbekiston rasmiy hokimiyati tashqi siyosatda ham anchagina ehtiyotkor bo'lishi maqsadga muvofiq bo'lib qoladi.